Kelin bu kim degan savolga nima deb javob beramiz azizlar? Kelin bu omonat. Otalar, kelin omonat. Shuni oila davrasida ayting. O'g'lim, bu qiz, bu kelin omonat bizga, otasi bizga ishonib bergan. Ular ham so'ragan, surishtirgan, ishonganki bergan bizga bolam. Qattiq gapirmagan kelinga. Onasi, bu kelin bizga omonat deng. Ota shu gapni gapirib tursa, qaynona fe'lini buzib, kelinga yomon gap gapira oladimi? Yo'q. O'g'lingiz ovozini do'rillatib ayoliga qattiq gapira oladimi? Yo'q. Omonat azizlar. Birovni farzandi ostonamizga kelyaptimi? Ona qizim sizga ming rahmat deylar. Otalar, iltimos shu gapni gapiringlar. Oila davrasida kechqurungi taomda, qizim sizga rahmat, men sizdan minnatdorman. Ota-onangizga ming rahmat, sizga tarbiya bergan. Meni qudalarim eng yaxshi insonlar. Borsangiz meni salomimni ayting qudalarimga qizim. Osmonga uchib ketadi u kelin.